Yo, salom do'stlar, bugun biz выживание qilamiz. Yo'q, mana Selvi bilan. Qani ketdimi? Salom. Bitta peshonangni. Salom. Ah, Bo'pti. Bu oddiy выживание emas. Somondan olaylik, qishloqqa paydo bo'lgan. Amme, amme. O'lisholman. Ey, po'qinak. Taxta choping. Taxta chop. Kallangga. Ey, Kechagi oyog'im. To'xtama, tela olaverma. ey, apajoningni. Nima, hurmatini joyiga qo'ydim. Mana yerdan taxta olib kelay. Hamma somonlar yo'yaman. Dinani. E, bitta menga somon qolib ketdim ha. E, man somon dropga kerak bo'ladi. Hamma somonni yo'yma, o'zingga bitta olib qo'y. Oh yeah. Somon dropga mana uni nima ishlatolmaysan o'zi. Nice, Sergi, nice. Po'qim deydi, po'qim. Tezlash. Bolalardan sut ham olish kerak. Житель lar sut bermay ekan, man qarab ko'rqani qiz bolasi bo'lsa berar balki. Ya qaraymiz. Qani. Temirchini uyi bor ekan. Mana daraxam cho'p bo'lib ukamni o'ylab yuborganda uni hurmatini joyiga qo'yay. Qo'yay, qo'yay. Xullas, jigi jigi baba. Super ajoyib. Nega faqat men? Do'stlar, bu dunyoga qonun bor. Yo, salom житель. Sen nima sotasan? Qani temirchini uyi nima bor? E, Clifton xabar ketdi. O'zim bor. Ya, bo'm-bo'sh sandiq. Kim bo'lsa ham uxlatib ketibdi. Qarang, ey, qarang. Qarang. Tralalero, tralala. Bering ishtonni. To'qibsan. Ishtonsiz yuraversang ham bo'lasan, qiz bo'lasan. Yarasha. Ma gul senga. Подарок. Ey, bu chichak ekan. Ko'tak chichak. Qani mana yoqdan daraxtga aylantirib olamiz. Mana shu yerdan suraveramiz. Ey, cho'l topdi. Yo, qiz bolaga ishton berish kerak. Mayli, ma. Ishtonsiz yashamas ha. Boyagi obsidian temirlarini ham bering. Po'xto. Taxta bering. Po'x. As. Bering. Jim bo'selmi? Kirayman. Manam kuchayay. Galimni o'ldiraman. Ma, ey, to'xta, to'xta, to'xta. Qanisan? Qani? Ey, qishloqda. Va, man senga kirga solib qo'ydim. Uni Tosh qazib turayman. Man taxta chop. ko'ramiz. E, rekish bo'lib qoldi. Rekish. E, bu rekishdan chiqdi. Qani tosh o'zi bo'lib qaytamiz. Bo'lmasa seni qilib tur, galam o'ldirding aka. Yo'q. Tosh ham cho'p bo'ldi do'stlar, qaramayman. Versta kel, yaxshi. Qani endi biz narsalar yasaymiz. 1 2 Cheksiz non bor menga. Qani mana bu. 42 ta cheksiz non. 1 Ey, sizga 2 подарка. 1 2 Ma, pastga tush. Yo'q. Nima portlatyapsiz? Yo, to'xtab tur. Uzr. Ikki, bitta qiz bilan bitta o'g'il xonaga kirib qoldi. Ya, unaqa qilmanglar. Keyin gaplashib o'tiramiz. Hayotlaringga nima gap? Hayotlaringga nima gap? Erga tegdingmi? Nima bo'ldi? Voy, bo'ldi. Mana unay. Voy narsa. Yo, fakilam bormi? Yo, unay. Qishloqdan sotib oldim desam uyat bo'ladi. Qani, qilich ham telam. Hamma narsani istaydi. Telam. Man obsidian. Ey, obsidian menga tursin be. Man o'yinni yaratdim-ku, baqobga. O'yinni chaqir. Ol. Olay. Hozir mana blok kerak menga. Keyin divan kerak emas. Yaxshi. Qani obsidian? Bo'ldi, yaxshi. Ketdi. Ketdi, ketdi, ketdi. Man chiqa olay. Chiqing. E, mayli. Ochib qo'ydim yo'l. Och. Galemni o'ldiraman. Sorry. Assiz qilaymi? Yo'q, galemni o'ldirmadingmi sen haligacha? Yo'q, o'zim o'ldirdim. Qani, Taxtani chopdim. Galem. Men bitta житель uraman. To'xta. Житель Jon Kalotti. Temirchi Galem. Житель ni urdingmi? Yo'q. Ha? Urganim yo'q. Yo'q, qachon urding? Uchta jon, uchta jon. Ey, manga kel, manga. Ammi, nima urasan? Men qaytdan boray va uchta jonim qoldi. Uchta jon. Nima man urasan, hop? Qoch. Uyga ketdim. Uchta joning bo'lan, mingta joning bo'lan. Chichqoq. E? Galemni kutib o'qku. Bitta shuni urolmaysan. Ay jonim, yaxshimisiz? Keling, gaplashaylik 3 kun. Suvga tushirib tiqsang bo'lmaymi? Yo'q. Men qo'ng'iroqcha Uch. olishim kerak. Mana qaraga. Shuni qarang uka. Mana ataman, mana bu talablar topsana. Ma, ko'ribsan, o, gul senga sovg'a. Qiz bola senga. Mana gul sizga подарка. Ekib qo'y. Bo'ldi. Kallangga yor, man katta monalaringni. Qo'shiqyapti, Jon Kalottini qo'shamiz. Kimdir житель li qo'shiq chalma, jon kam. Eh, onang hurmatini joyiga qo'y, tur, uxlama. Mana uxlab tur, ey do'stlar, qani, bizani inomimiz qani, o, senmi? Bitta xonaga uxlama deydi. Ketdi, men ketdim bu bag'dan, charchadim, suraman. Inson nom bermading a? Ey er. Yerda o'taman. Xotti. Bot. Boy chechagim boylandi. Asike, hurmat, selmi. Ko'taning kelmi. Ke. Hop, tezlash. Oy, qandaysiz, Selmi aka, deymami? Sen kod yo'q. Nima bu? Kiramiz. Somon drop, qaranglar do'stlar, meni o'rganinglar. Somon. Mana ko'ribsan, IQ-da. Sen shunga tushsang $100 beraman. Verstaydi qo'ying. Mana. Mana qilib qo'ydim. Mana. Qo'ydim. Be somonimni. Kallang tobiti, hurmatini joyiga qo'yay. Ko'ch. Iya. Somon ber menga, paqiring, men paqirishsan kerak bo'lib qolaman, menga somon ber. Men somon drop qilay. Men sen water drop san qilma. Да, yaxshi. Water ham bor senga? Yo'q a? Water drop san. Ko'mir qoziymiz, vakilimiz yo'q. Да, уголь. Qattiqroq. Ko'mir qozish nimaga kerak? Kommentga yozib qoldiringlar mayli. Men shahdan qozyapman, ukam. IQ past ukam. Salom, yo jonkalarim. Verster olib ketaymi jonka? Olib ketasiz. Yo'q, juda katta kon ekan. Yo, jim. Jonka. Terin qo'yib bo'lmaydi, ey jonka. Teri nima kerak bizga? Voy. Yo'q ekan. Yo'q, san qilib turma, fakelcha yasa olay. Keyin bitta qalqon ham yasa olay, ikkita qalqon yasay mayli. Qalqoning bormi? Yo'q. Fakeling nechta? Fakelim shu 2 dona. Ya. Tugmachalar zo'rim. Uzr do'stlar. IQ past bo'lsa ham qiyin emas. Qalqonni o'dilam, cho'tga turdan Nastya olib borib berishimiz kerak. Qani Jon Kalotdi, qani sen? Ukam, Ukam Selvi. Uka, тупик ka tiqilib qolyapman. Zombi bilan nima qilyapsan? Hozir men to'yingga boraylik. Qani? Ay jonim dedi. Temir bor ekan, man telyapman. Demayman ukam deyman man. Telam. O menga non berib yubor, keyin non berasan, davom ber. Ungacha Non bor. Musulmon bu bo'lsa hammasini yeb qo'ydi. Voy, keling. Mayli. Qani mana konni ko'zdan kechiray desam, temir chiqib qolsa bo'ladimi? San selmay tosh ham qo'shib tur. Tosh. Tosh ham qo'shib tur. Shuni tosh. Yana Bu videoni ikkinchi qismi chiqsa, ikkinchi qism chiqdi deb o'tmayman. Aynoga qarasanglar, o'zi ikkinchi qism deb yozilgan. Kanalga obuna bo'lib qo'ying.